Topga qolganini ham dovdar. Abror, Ha. a katta o'g'ling ko'rinmay qoldi. O'g'lim shaharda o'qiyapti. Katta odam bo'lib ketadi hali. Eng muhimi, o'ynab yurgani yo'q. La otra noche en una juerga, yo vi de bailar una negra, esa negra me baleaba, ese ritmo. Assalomu alaykum. Bizani qizimiz ostona hatlab ko'chaga chiqmagan. Voy, bizni ham o'g'limiz bironta qizni qo'lini ham ushlamagan, даже yaqinlashmagan ham. Gapirman akamga. A bo'ldi, akani chaqirishmi? Bilasanlarmi mani akam kimligini? Tabriklaymiz, siz hozirgina sahna raqsi bo'yicha birinchi o'rinni egalladingiz. Sizlarni butun O'zbekiston televideniya orqali tomosha qildi. Taassurotlar qanday? Tushunmadim. Ha, butun O'zbekiston ko'ryapti? Albatta. Shunda adam ham ko'ryaptimi mani? Ko'rib turibman, chumo. Shumi sani o'g'ling? Bu mani o'g'lim emas. Mandan emas bu bola. Nimaga uyalasiz? Axir siz hozirgina Malibu avtomashinasi, ikki xonalik uy va 200 ming dollar sohibi bo'ldingiz. Serios? Ey, bila. Mani o'g'lim bu, mani o'g'lim.